будет очень много спойлеров к Breaking Bad. А это главный повод открытия сериала. Herkese selam aleyküm. Dostlar. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Shuni tekshirib olaylik. Uzoqlar uchun post ochib qo'yaman. Mana shu yerga kanalda izohlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Hozir bir daqiqa. Efir yozib olinadi va keyin YouTube kanaliga tashlanadi. Shuni ham aytib o'tishim lozim. Hammaga assalomu alaykum. Agar ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, iltimos mana shu kanalda yoki bu tomonda qo'lingizni ko'tarib ovoz yaxshi eshitiladi deb qo'ysangiz biz boshlardik, chunki o'tgan safar ovoz bo'yicha sal muammo bo'lgan ekan. Mana Qodirov sizga, biz eshitamiz, iltimos. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Mana shu narsani so'ramoqchi edim. Aha, chotki. Yaxshi. Katta rahmat. Bo'lmasa biz boshlaymiz. Demak, bugun muhokama qiladigan mavzumiz bu Breaking Bad. O'zbekcha tarjima qiladigan bo'lsak, Mashaqqatlar sari teleserial hisoblanadi. Bu dunyodagi eng reytingi baland teleseriallar ro'yxatida doimo kuchli 10-talik yoki 5-talikka kirib kelgan. Hattoki eng ko'p reytingi baland serial sifatida Guinness rekordlar kitobiga ham kiritilgan. O'z davrida 16 ta Emmy, 2 ta Zolotoy Globus, Oltin Globus sovrinini yutgan. Umuman olganda AQShda ishlab chiqarilgan eng mashhur kriminal seriallardan biri, kriminal drama yo'nalishidagi seriallardan biri hisoblanadi. Asosiy rollarni ssenarist va mana shu muallifi, serial muallifi bu Vincent Gilligan hisoblanadi. Bosh rollarni, demak, Walter White rolida biz Bryan Cranstonni ko'ramiz. Uning yordamchisi Jesse Pinkman rolini esa Aaron Paul ijro etgan. Shuningdek, Walter White'ning rafiqasi Skyler White rolida Anna Gunn. Demak, muvaffaqiyatli ravishda rollar ijro etishdi va hattoki ular o'z rollari uchun, demak, Emmy mukofotiga ham sazovor bo'lishadi. Xo'p. Nima haqida to'xtalamiz? Birinchi navbatda to'xtalishimiz kerak bo'lgan narsa bu nimaga bu serialni ko'rishimiz kerak? O'zi bu serial nima haqida? Keling, mana shu narsadan boshlaymiz. Bu serial chiqqanigan bo'ldi. Deyarli 15 yilcha oldin ABC kanalida boshlangan shou. Amerikaning ABC kanalida va o'sha paytdan buyon, demak, butun dunyoga mana shu film, mana shu serial, demak, har xil rekordlarni urib kelyapti. Walter White esa dunyoning eng o'sha mashhur antigeroy, antiqahramonlardan biri sifatida nom qozongan, juda ham ko'plab memlar, juda ham ko'plab iboralar sohibi bo'lgan. Misol uchun, men xavf ostida emasman, meni o'zim xavf. I'm not in danger, I am danger degan so'zlari misol uchun hozirgacha ham juda ko'plab joyda ishlatiladi, juda mashhur ibora hisoblanadi.
Hattoki o zaqtida Sir Anthony Hopkins ham mana shu Cranstonga xat yo'llagan va bu xatida uning aktyorlik mahoratini demak maqtab o'tgan. Aynan chunki mana shu rol tufayli Cranston demak dunyodagi eng mashhur aktyorlardan biriga aylandi. Xo'p. Demak, nimadan boshlaymiz? Sujet keladigan bo'lsak, sujet menimcha juda ham ko'pchilik bilsa kerak, ko'rgan insonlar. Demak, spoiler qilmasdan aytishga harakat qilaman. Spoiler qilmasdan aytadigan bo'lsam, Walter White bu oddiy maktabda oddiy kimyo o'qituvchisi bo'ladi. U o'ziga xos bir kamtarin inson, juda ham bir ortiqcha hislat yoki qanaqadir bir mahoratga ham ega emas, ammo unchalik o'ziga ham ishonadigan inson deb ayta olmagan bo'lardim, lekin oddiy inson. Oilali, bitta farzandi bor, o'g'li bo'ladi. U Walter, uning ismi ham Walter, faqat Junior, Walter Junior. Xo'p, oddiy oilada bir kuni unga mana shunaqa bir yomon xabar kelib tushadi. Demak, unda saraton bor. Bu shunaqa bosqichdagi bu saraton kasalligini davolash, unga ketadigan xarajatlar va boshqa summalarni hisoblaydigan bo'lsak, bu juda ham katta summa tashkil qiladi, a unda unaqa summa yo'q. Chunki bu oddiy kimyo o'qituvchisi. Undan tashqari, u o'sha paytda birinchi marotaba o'zi vafot etgandan so'ng oilasini qanaqa qilib boqish, uni qanday qilib unga g'amxo'rlik qilish haqida o'ylay boshlaydi. Chunki unda oilasiga tashlab ketiladigan juda ham katta bir meros yo'qdi. Umuman meros emas, hattoki qarzlar ham ko'p bo'lgan. Va bu u buni xohlamaydi. Oilasiga og'irligini tashlab qo'yishni xohlamagan holatda, demak, qisqa vaqt ichida, chunki unda juda ham kam vaqt qoladi, saraton juda tez rivojlanish natijasida. Va qisqa vaqt ichida Walter White o'z oilasini kelajagini ta'minlash maqsadida ko'p pul topishga qaror qiladi. Bilasiz, qisqa vaqtda ko'p pul topish uchun albatta noqonuniy ishlarga qo'l urish kerak bo'ladi. Bu hayotda hammamiz uchun yaxshi biladigan narsa. Va uning misolida bu narsa, demak, narkotik. Bilasizlar, narkotik ikkiga bo'linadi. Ya'ni tabiiy narkotiklar, bu tabiiy o'simliklardan ishlanadigan, demak, giyohvand moddalar bo'lsa, ikkinchi xili bu kimyoviy elementlarni o'zaro reaksiyasidan, o'zaro demak, qorishmasdan qilinadigan narkotik. Bu sun'iy narkotik yoki kimyoviy narkotik deyiladi. Hozir rus tilida sintetik narkotiklar hisoblanadi. Demak, Walter White o'zining kimyodagi bilimlarini hisobga olgan holda sintetik narkotik ishlab chiqarib sotishga qaror qiladi. Va mana shu sintetik mahsulotlardan birini metafetamin demak mahsulotini sotishga qaror qiladi. Bilamiz, bu o'ziga xos biznes, o'ziga xos bu kartellar ishlaydigan katta soha, agar soha deb aytish mumkin bo'lsa, va u sohaga kirishni boshlaydi. O'sha jinoyat olami, narkotik olamiga kirishni boshlaydi va mana shu narsani, demak, tayyorlab sotishga qaror qiladi. Eng qizig'i, Walter Whiteing xotinining singlisi Anna va uni eri bor, Hank Schrader. Hank Schrader o'sha shaharda, kichkina shaharchada, demak, narkotik va narkotrafikka qarshi kurash bo'lim boshlig'i hisoblanadi. Tushunyapsizmi, qanaqa drama bu yerda? Ya'ni o'zini, demak, aytadigan bo'lsak, bojasi bu hozir ishga kirmoqchi bo'lgan sohadagi odamlarni tutadigan odam. Xullas, mana shunaqa o'yin boshlanadi. Ammo, demak, Walter White'ni hech kim va hech narsa to'xtatib qola olmaydi.
Bak hammasi mana shu yerdan boshlanadi. Oddiy, hech kimga ko'rinmay yurgan, demak, personaj birdaniga mana shunaqa katta va dadil yo'lga qadam qo'yadi. Demak, personajlar haqida to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda asosiy personajlar da yana biri Jesse Pinkman o'pradi. Bir paytlar Walter White'ni qo'lida o'qigan, ammo keyinchalik o'zi narkotik tayyorlab, mana shu met tayyorlab sotadigan oddiy yigitcha. Ko'cha bezorisi desagan bo'ladi. Walter White uning yoniga keladi va undan yordam so'raydi. Demak, men o'sha metafetaminni demaylik Blue Met deylik, chunki filmda ham aynan Blue Met hisoblanadi. Blue Metni tayyorlayman, sen uni sotasan dedi. Shunaqa qilib kelishishadi va Jesse Pinkman ham mana shu ishga qo'l uradi. Ammo ikkalasi ham oldida nimalar uni kutayotganligidan aslo tasavvurga ega emasdilar. Ikkalasi ham bir-biriga o'xshash, ikkita qahramonga ham pul zarur, ikkita qahramon ham o'zidan qandaydir qahramonlikka yasashni, nimanidir isbotlashni xohlaydigan insonlar hisoblanadi. Va qolgan aktyorlar guruhpasi, demak, ikkinchi qahramon, ikkinchi darajali epizodlar ham juda ham yaxshi chiqqan. Misol uchun o'sha Skyler Knightdek, hozir Hank Schrader yoki boshqa aktyorlar guruhpasi ham mana shu serial davomida sizni mana shu serialda ushlab turadi. Walter White sekin-sekin ishini rivojlantirarkan va uni, demak, ishlab chiqarish garizonti kengayib boradi. Va natijada uni kattaroq baliqlar sezib qolishadi, payqab qolishadi va u bilan hamkorlik qilishga o'tadi ba'zilar. Ba'zilar esa uni shunchaki yo'q qilishga qaror qiladi. Shu tariqa biz yana bitta antiqahramon Gustavo Fring bilan tanishamiz. U mana shu shtatda eng ko'p sintetik narkotik ishlab chiqaradigan eng katta, demak, kriminal bandaning rahbari. Ammo Usseri Cardinal uni ko'pchilik ko'rmagan, bilmaydi kimligini. O'zi oddiy o'sha tovuq pishirib sotadigan, demak, oshxonada boshliq sifatida tanilgan va hozir KFC'ga o'xshash va mana shunaqa yaxshi inson obrazini yaratgan. Aslida u niqob, uni orqasida qora ishlari ham bo'ladi va buni serial davomida ko'rib chiqamiz. Demak, tushunib oldingiz aynan nimaga qarab ketyapti va ko'pchilik уже sezgan bo'lsa kerak, bu serialda hech qanaqa oxiri baxtli yakun topilmaydi. Baxtli yakun yo'q chunki. Nima uchun bu serialni ko'rish kerak? Nima tomondan bu serialning afzalliklari bor va bizga nima berishi mumkin? Eng avvalo, bu serialni eng qiziq bizga qiziq bo'ladigan jihati bu syujet. Nimaga kinofilm o'zi Breaking Bad deb nomlangan? Bu o'zbekchaga mashaqqatlar sari deb tarjima qilishgan, lekin bu yerda yana bitta ma'nosi bor. Bu shunaqa narsaki, hamisha ish rasvo bo'ladi-ku. Masalan, uchun nimadir ish boshladingiz, deylik, tasavvur qiling. O'sha ishdan yaxshilik kutasiz, ya'ni o'sha ishda rejangizni amalga oshirsangiz qandaydir bir foyda olishni maqsad qilasiz, to'g'rimi? Va keling, o'sha rejangiz barbod bo'ldi, ish rasvo. Bu hayot va siz u rasvogarchilikni to'g'irlashingiz kerak va yana yangi yo'lga tushib olishingiz kerak. Agar oddiy inson bo'lsangiz, qanaqadir muvaffaqiyatsizlik uchrasangiz, misol uchun bankda ishlaysiz yoki qanaqadir biznes ochdingiz va muvaffaqiyatsizlikka uchragandan so'ng sizda qaytadan yana hammasini boshidan boshlash imkoniyati bor. Ammo jinoyat olamida bu narsani iloji yo'q. Chunki jinoyat olamiga kirib keldingizmi, siz hech narsani ortga qaytara olmaysiz. Birinchidan. Va oldingi jinoyatlaringiz uchun javob berishingiz kerak. Bu nimani olib keladi? Bu narsa zanjir reaksiyasini olib keladi. Ya'ni
jinoyat olamiga kirib kelgan Walter White ortga qayta olmaydi, hammasini boshidan boshlamaydi va oldingi barbod bo'lgan rejalarini navbatdagi ishlari orqali yuvib yuborishga harakat qiladi. Va shu darajada voqealar rivojlanib ketadiki, oxir-oqibatda na Walter White, na Jesse Pinkman yoki na boshqa odam vaziyatni nazorat qila oladi. Ya'ni vaziyat izdan chiqib ketadi bunaqa jarayonda. Va bizga serial mualliflari aynan mana shu narsani ko'rsatib bergan. Ya'ni bitta yolg'on izidan yana uchta yolg'on topishga to'g'ri keladi. Bitta qotillikni yopish uchun yana bitta qotillik qilishga to'g'ri keladi. Va mana shunaqa tarzda voqealar avj ola boshlaydi va biz serialning so'ngida, oxirgi mavsumlarida deyarli qahramonlarni vaziyat qurboni bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni Walter White'ni boshida birinchi mavsumda hamma maqtab, hamma undan qandaydir ilhomlanib, vau deb turgan bo'lsa, mavsum oxirida, ya'ni 4-chi, 5-chi mavsumlarda, demak, hech kim Walter White o'rnida bo'lishni xohlamaydi. Mana shunaqa darajaga kelib qolgan hisoblanadi aynan voqealar rivoj. Ikkinchi narsa bu musiqa. Demak, final juda ham ajoyib o'tgan. Undan tashqari undagi soundtracklar, undagi har xil musiqiy fonda qo'yiladigan musiqalar ham ko'pchilik tomonidan ajoyib qabul qilingan deb aytishimiz mumkin. Yana nima deyishimiz mumkin? Musiqa undan tashqari yana bitta narsa, bu o'sha Breaking Baddagi demak operatorlik ishi. Operatorlik ishi borasida ham Breaking Bad juda ham ko'plab sovrinlarga ega bo'lgan. Ayniqsa undagi o'sha mavsumga o'tish jarayonida Breaking Badning asosiy qahramonlarini o'zgarib borishi, misol uchun Jesse Pinkmanni yoki Walter White'ni ko'radigan bo'lsangiz, misol uchun Walter White boshida oddiy liboslar va ochiq ranglardan foydalangan bo'lsa, mavsum so'nglarida u asosan qizil yoki qora liboslarda ko'rsatilgan. Xuddi shunaqa ranglar uyg'unligi ham mavsum oxiriga borib, serial oxiriga borib tuntlashib boradi. Bu xuddi o'sha serialdagi voqealarni bizga namoyish qilish maqsadida. Mana shunday yo'l tutilgan deyish mumkin. Xo'p. Yana nima deyishimiz mumkin bu serial haqida? Eng asosiy narsa. Asosiy narsaga to'xtalib o'tishimiz kerak. O'sha Walter White yoki Heisenberg obrazi o'ziga, demak, jinoyat olamida Heisenberg nomini oladi. Nimaga? Chunki o'z davrida Nobel mukofoti, kimyo bo'yicha Nobel mukofoti olgan Heisenberg ismli olim ham rak kasalligiga, ya'ni saraton kasalligiga chalingan va Walter White o'shani o'ziga prototip qilib oladi, o'sha nomini oladi va Heisenberg deb o'ziga taxallus tanlaydi. U bizaga nima demoqchi? Misol uchun Amerika orzusi degan narsa bor. Buni hamma bilsa kerak. Bu shunaqa ideologiyaki Amerikada mehnat qilgan, ya'ni biznes qilgan inson va bu ishni muvaffaqiyatli bajarsa, katta pul topish mumkin. Farqi yo'q, u ofitsiant bo'ladimi, narko diler bo'ladimi yoki boshqa yurist, doktor, farqi yo'q. Amerika orzusi bu, ya'ni Amerikadasan, qattiq mehnat qilasan, yaxshi ishlaysan va katta pul topasan. Bu mana shu Amerika orzusining asosi. Va xuddi biz mana shu serialda ko'radiganimiz kabi. Ya'ni Heisenberg haqiqatda muvaffaqiyatli ishlaydi, biznesi yuradi, o'zi ham tinimsiz ishlaydi va katta pul topadi. Ammo buni to'liq Amerika orzusi deyish mumkinmi? Mana shu yer ham bor. Chunki birinchidan bu
shunchalik ko'p to'lovlar, shunchalik ko'p tovonlar evaziga bo'ldiki, buni qandaydir g'alaba deb aytish ham noto'g'ri bo'ladi. Narkotik tayyorlab sotarkan boshida u o'zini dushmanlarini o'ldirarkan. Walter White buni oilam uchun qilyapman degan bir bahona yoki qanaqadir ibora bilan o'zini o'ldirdi. Ya'ni men oilam uchun qilyapman, men o'lsam oilamga pul yo'q. O'shaning uchun men oilam uchun bu narsani qilyapman. Lekin mana Gustav Fring bilan uni to'qnashuvi, uni Gustav Fringni yo'q qilishga qilgan harakatlari, undan keyin uni biznesini olib, o'sha demak narko imperiyani yangi narko baroni bo'lishga qilgan harakatlarini ko'radigan bo'lsak, ya'ni va o'zi ham oxirida tan olganidek, bu narsalarni u faqat va faqat o'zi uchun amalga oshirgan. Ya'ni deyishimiz mumkin, misol uchun ko'pchilikda bo'ladi, mana hammamizda bor shu narsa, o'ylab ko'rsangiz degan narsa. Ishlaysiz, pul topasiz va ba'zan shunaqa bo'ladiki, sizni pulingiz deylik, misol uchun nopok ishlarga qo'l urishingiz mumkin yoki qanaqadir taqiqlangan bizneslarni foydalanishingiz mumkin. Umuman o'zingizni o'rniga qo'yib ko'ring va siz nima deysiz, oilam uchun qilyapman deysiz, to'g'rimi? Ya'ni mana shu Walter White ga o'xshab turib jinoyat olamiga kirdingiz va boshida bo'lishi mumkin, ha o'ylab ko'rsangiz deydi, misol uchun uni tushunish mumkin, lekin tan olish kerakki, barchamiz bu narsani faqat va faqat o'z egomiz qondirish uchun qilgan bo'lamiz. Har doim shunaqa bo'ladi. Shuning uchun doimo qo'rqinglar, misol uchun kimdir chiqib men oilam uchun harakat qilyapman, men vatanim uchun harakat qilyapman, men xalqim uchun harakat qilyapman yoki men mana shu mushuklarni saqlab qolish uchun harakat qilyapman deydigan odamlar, ya'ni tez-tez bu gaplarni takrorlaydigan va har bitta harakatida mana shu narsani demak aytay bahona qiladigan odamlardan qo'rqish kerak. Chunki ular bu narsani hammasini o'zi uchun qilayotgan bo'ladi. Bu ham juda ham katta saboq, hayotda juda ham ko'p uchratasizlar, hali uchratishingiz mumkin. Balki uchratgandirsiz ham shunaqa insonlarni. Va mana shu narsa filmda juda ham yorqin ko'rsatib berilgan. Undan tashqari film hayotiy voqealarda olingan. Haqiqatda Amerikaning janubiy shtatlari, mana shu shahar Albuquerque shahari ham, tragediyalar bo'ladigan, fojialar, voqealar rivoji avj olgan shahar ham janubiy shtatlarda joylashgan va Meksikadan Lotin Amerikasiga, Meksikadan bu yoqqa juda katta miqdorda AQShga haqiqatda sintetik narkotik va oddiy narkotik, klassik narkotik kirib keladi. Bu bor narsa. Ikkinchidan, insonlarni narkotikka ruju qo'ygani ham, giyohvandlikka ruju qo'ygani ham bor gap. Giyohvandlikka ruju qo'yish bu hayotdan demak uzilishga olib keladi. Uni oxiri yo'q, oxiri o'lim va azob. Aynan mana shu film serialda ham mana shu narsalarni ko'rsatib berishgan, ya'ni oqibatini ko'rsatib berishgan. Masalan, bizda bo'ladi-yu, otalar so'zi qilishadi-ku. O'shani amerikacha varianti hisoblasa desangiz ham bo'ladi. Xo'p. Walter White salbiy qahramonmi yoki ijobiy qahramonmi degan savolga javob berish qiyinroq, chunki bir vaqtning o'zida uni yaxshi insonligini ham bilib turamiz, ammo qilayotgan ishlari, uni qilayotgan jinoyatlari buni oqlamasligini ham sezamiz. Undan tashqari serial so'ngiga kelib, u filmdagi asosiy antiqahramonga aylanib qoladi. Shuning uchun aytishimiz mumkin, bu yerda bitta narsa deyish qiyin. Umuman insonlarni yaxshi yomonga bo'lishni o'zi ham juda ham to'g'ri deb hisoblamayman. Har bir inson yaxshi yoki yomon bo'lishi mumkin. Bu qaysi tarafdan va qanaqa xatti-harakatlarni qilishiga qarab belgilanadi. Ko'pchilikka
o'sha Walter White'ni o'zgarishi, qiyofas o'zgarishini aytib o'tdim boy, rang kiyimlar tanlash. Uni tashqi ko'rinishi ham o'zgaradi. E'tibor bersangiz, u birinchi serialning boshida juda ham bir xunuk kiyinadi, qo'pol kiyinadi, kiyinishga umuman e'tibor bermaydi. Nima kelsa kiyib ketadi. Va eng deyishimiz mumkin, mana bu filmda bekorga tanlanmagan uni mashinasi bor, Pontiac. Eng xunuk mashina, e'tibor bersangiz, bosh qahramonning mashinasi juda ham xunuk. Rangi ham, o'zi ham bir xunuk mashina va film oxiriga kelib u, demak, ozadi, sochlari to'kilib, demak, o'sha mo'ylov qo'yib o'ziga qarashni boshlaydi, shlyapa kiyishni boshlaydi va o'sha o'g'liga, keyin o'ziga ham qimmatbaho mashina sotib oladi. Ya'ni har taraflama ko'ramizki, bizning qahramonlarimiz rivojlanib boradi. Xuddi shunaqa Jesse Pinkmanni ham bo'ladi. Jesse Pinkman birinchi serialini boshida hech kimda menimcha simpatiya uyg'otmagan. Oddiy, laqma, do'ng, lekin juda ham ayyor va pul uchun hamma narsaga tayyor inson hisoblanadigan bir qahramonni gavdalantirgan, ammo har mavsumdan keyin Pinkmanda o'zgarish bo'ladi. Unda qanaqadir insoniylik, vijdon uyg'onishi boshlaydi. Xuddi mana bu Walter White dan teskari reaksiyasi. Misol uchun Walter White tobora o'sha jinoyat olamiga yopishib, o'shanchi kirishni xohlagan sari Jesse Pinkman tinch, qandaydir xotirjam hayotga harakat qilishni xohlaydi. Hattoki oila qurishni rejalashtiradi, o'sha meksikalikmi qiz bor edi-ku, o'sha bilan oila qurib, tinch hayotga erishishni ham o'ylay boshlaydi. Ammo ko'ramiz, hammasi ham Pinkman o'ylaganidek bo'lmaydi. U ham o'z qilmishlari uchun oxirida jazo oladi, albatta, lekin tirik qoladi. Vot spoilerslarga. Gustavo Fring obrazi haqida qanaqa fikrsiz deb savol berishdi. Ijobiy fikrdaman. Gustavo Fring obraziga qanaqa ma'noda ijobiy fikrdaman. Qayerdandir Meksikadan kelgan inson Amerikaga yetib kelib, Amerikaning janubiy shtatlarida aynan FBR va boshqa narkotikka qarshi kurash bo'limlarini tumshug'ini tagida katta narko imperiya yarata olgan inson. Narkobaron bo'lgan, ammo hech kim bilmaydi. Hech kim uni kimligi, uni ortida kimlar turgani, qanaqa darajadagi ish bilan shug'ullanishiga tasavvurga ham ega bo'lmaydi va bu maqtovga sazovor ish deb hisoblayman. Umuman Gustavo Fring obrazi juda ham ehtiyotkor, sovuqqon va o'z ishini puxta biladigan qahramon obrazi hisoblanadi. Demak, unga haqida yana nima deyish mumkin? Misol uchun uni yonidagi xodimlari ham ishonchli, misol uchun Michael va boshqa ishonchli xodimlari, ishonchli hamkorlarga ega, obro'ga ega. Menimcha Walter White bilan uni dushmanligi, raqobati o'zaro teng, ikkalasi bir-biriga kuch jihatdan juda teng, aql jihatdan ham. Va biz ko'rishimiz mumkin ajoyib jangni ko'rishimiz mumkin ular o'rtasida. Aqliy jang bo'lgan. Har xil strategik hujumlar, har xil strategik demak, anaqalarda foydalanishgan. Ishbilarmon inson haqiqatda. Ammo bu hammasi uni sifatlari, yaxshi sifatlari deb aytadigan bo'lsa, yomon sifatlari ham bor. Birinchi navbatda qasoskor. Ortiqcha qasoskor, ya'ni o'sha o'limiga ham sabab bo'lgan inson, o'sha nogironlar aravachasidagi inson o'zini portlatib yuboradi va o'shandan
xulosa qilishim mumkinki, qasos insonni ko'zini ko'radi va qasoskor bo'lish bu yaxshi ish emas. Odam kechirimli bo'lish kerak va undan tashqari uni Walter White bilan o'ynashishi ko'p kechirishi ba'zan unga imkoniyat yaratib berishi va o'zini prinsiplariga qarshi chiqqan holda hech qachon o'sha narkoman bilan ish qilma degan, ya'ni o'sha Jesse Pinkmanni nazarda tutadi. U bilan ishlashi bu demak oxir oqibatda o'sha Gustav Fring va uni imperiyasini qulashiga olib keladi. Umuman tizim barbod bo'ladi o'sha serialdagi. Buni ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni yaxshi va yomon taraflarini shunaqa ochib beradi. Umuman aktyor ham zo'r tanlangan, menga juda yoqqan o'sha inson. Oldindan adashmasam bir ikkita kino filmda ko'rgandim, shekilli. Aniq eslolmayman, lekin juda ham manieralarini, uni harakatlarini juda ochib bergan. Tushgan. O'zi serialda ham juda ko'plab boshqa kriminal filmlarga yoki seriallarga atsilka berib ketishgan, misol uchun o'sha cho'qintirgan otaga yoki kriminalni chitivaga atsilka berib ketishgan. Shuning uchun aytishim mumkin, bu qanaqadir o'zgacha yo'nalish, juda ham qiziq. Kino muxlislari mazax ko'radi. Chunki zerikmaysiz, hech qachon hech qaysi serial bunaqa darajada ko'p operatorlik usullardan foydalanib suratga olinmagan. Misol uchun har bitta seriya o'ziga xos rakurslardan olinadi, qanaqadir komediya qo'shiladi yoki bo'lmasam drama qo'shiladi. Ikkinchi darajali qahramonlar ham har doim demak o'sha asarni to'ldirib boradilar. Prosta takka emas, ya'ni ularda ham qanaqadir motiv bor, ularda ham qanaqadir harakat bor. Misol uchun Hank Schraderni obrazi juda ko'pchilikda yaxshi taassurot qoldirgan bo'lishi mumkin. Shu jumladan menda ham undan tashqari o'sha meksikalik qotillarni kirib kelish sahnalari juda ham chiroyli chiqqan va hech bir insonni menimcha befarq qoldirmaydi. Xo'p. Nima deyish mumkin yana? Serialni janriga to'xtaladigan bo'lsak, bu birinchidan jinoiy detektiv, ikkinchidan western, ya'ni g'arb arbona deydimi? Endi misol uchun bu yerda western deganda AQShda o'sha kovboylar anaqasi tushuniladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa narsa bor, ya'ni Texasda-ku asosiy anaqalar. Shunga juda ham ko'plab atsilka berilgan joylar bor. Misol uchun Walter White birinchi dalada, ochiq cho'lda furgonda demak narkot tayyorlaydi va mana shu narsa ham juda ham ko'plab western filmlariga atsilka bergan. Xo'p. Yana nima deyishimiz mumkin? Umuman olganda har taraflama ham juda ham ko'plab muvaffaqiyatli serial. Dunyo bo'ylab milliondan ortiq muxlislari bor. Shu darajada bu serial odamlarga yoqqanki, serial tugagandan so'ng demak uni davomini ishlashga talab kuchli bo'lgan. Misol uchun mana serialingizni ham ko'rsangiz bo'ladi. Misol uchun birinchi mavsumda adashmasam 7tami mavsum 7ta anaqa bo'lardi. Seriya bo'ldi. Keyingilarda 13ta, oxirgisida 16ta qismdan iborat bo'ldi. Ya'ni mavsumga qarab seriyalar ham ko'payib bordi, qismlar ko'payib bordi va undan ham tashqari o'sha bu tugagandan so'ng El Camino alohida film ishlangan. Undan tashqari o'sha serialdagi Saul detektiv, ana advokat Saul Goldmanga bag'ishlab alohida serial ham bor, Better Call Saul.
Better Call Saul. Mana shu serial ham mana shu davr, mana shu dunyodagi Walter White dunyosiga aloqador serial hisoblanadi. Ya'ni franshizaga aylanib ketdi. Ammo ularni ko'rganim yo'q, hali ularga nisbatan qiziqish ham bildirganim yo'q. Faqat mana shu asosiy serialni ko'rdim, menga juda ham yoqdi. Va shouni oxirida final ham menga juda ham ma'qul bo'ldi deb o'ylayman. Chunki hammasi mantiqiy tugagan. Ortiqcha anaqalarsiz, mantiqiy tugatishgan. Juda ham ko'p xulosa olsa bo'ladi, albatta. Hop. Yana nima deyish mumkin? Misol, bunaqa janrdagi seriallar ko'p. Misol uchun Ozark seriali bor. Yoki Fargo seriali bor. Oranjeviy hit sezoni seriallari bor. Bundan tashqari o'sha kolumbiyalik narkobaronlar haqida Escobar yoki boshqa narko. Juda ham ko'plab seriallar bor. Ularni ham ko'rsa bo'ladi. Endi man hammasini ko'rmaganman, lekin mana shu janr sizga yoqqan bo'lsa, uni davomini ko'rish uchun demak, mana shunaqa seriallarga murojaat qilsangiz bo'ladi. Aynan mana shu Breaking Bad'ni davomini ko'rish uchun esa El Camino'ni ko'rishingiz kerak. Yoki bo'lmasa Vince Gilligan o'sha rejissyorni o'zining spin-offi bor. Lучше звоните o'shani ko'rsangiz bo'ladi. Hozircha mana shular. Hozir man oxirgi xabarlarni ko'rganimda Jesse Pinkman hayotiga bag'ishlab yana bitta film ishlashi rejada bor deyishgandi. Ya'ni unda Jesse Pinkmanning hayoti, uni qanaqa qilib kelib qolgani mana shu davrga ularni ko'rsatib beradi degan bir nima bor edi. Ko'ramiz, balki bu serialni davomi ham chiqar. Ya'ni mana shunaqa spin-offlar ko'payar va biz demak doimiy ravishda Breaking Bad dunyosida bo'lib turamiz. Hozircha shu edi. Demak, bu serial haqida gapiradigan fikrlarimiz. Yaxshi serial, ajoyib taassurot qoldirgan manda. Judayam qiziq. Pul baxt pulda emas deydi-yu, mana shu narsani ko'rsatib beriladi. Ya'ni pulni qanaqa topishga ham bog'liq. Yomon narsadan kelgan pul demak buyurmasligi ham bor gap. Mana bosh qahramon deyarli 80 million dollar yig'gan bo'lsa, ularni qo'lida ushlab bir nimaga sarflanmadi. Deyarli sarflagani yo'q. Yoki oilasi buzilib ketdi, misol uchun xotini baxtsiz bo'lib qoldi. Umuman Skyler obrazi ham juda anaqa. Bosh hammani jig'iga tekkan obraz mana shu Skyler bo'lsa kerak. Ammo keyinchalik unga ham nisbatan ham odamlarda simpatiya uyg'onadi. Va yana nima deyishim mumkin? Bu har doim o'zingizni qaroringiz uchun javob berishingiz kerak degan narsani ham olib keladi. Qonunni buzish va bunda oilam uchun deyish har doim ham yaxshi fikr emas. Chunki giyohvandlikka ruju qo'yish, uni ta'minlash yoki uni qo'llab-quvvatlash ham yaxshi ish emas. Undan keladigan boylik ham bu xayrli bo'lmaydi. O'shaning uchun hamma narsani hisobga olgan holda qaror qabul qilish kerak deb o'ylayman va serialda ham xuddi shu narsa ko'rsatib o'tiladi. Bu serial kino jihatdan oladigan bo'lsak, ya'ni kino sanoati jihatdan oladigan bo'lsak, haqiqiy boomni keltirib chiqargan. Umuman olganda auditoriya bunaqa seriallardan charchagan bo'lsa ham, ya'ni yangi qon oqirgan televideniye shoularga va undan keyin o'sha mashhur bo'lgan taxtlar o'yinimi yoki boshqa demak seriallar mana shu Vavse Tiyashkidan ilhomlangan desa ham bo'ladi.
Shu bilan manimcha bugungi muhokamamizni tugatsak ham bo'ladi. Hozircha aytadiganlarim shu edi. Agar kimda kim savollaringiz yoki fikrlaringiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu efir tugagandan so'ng yozib olinadi va YouTube'ga qo'yiladi va o'sha YouTube sahifasidagi izohlarda qoldirishingiz mumkin va biz sizga imkon qadar javob berishga harakat qilaman va keyingi streamlarda ham demak faol ishtirok etishingizni so'rab qolardim. Xayr, salomat bo'linglar.